Shu kungacha 50 kilogacha ozdirganman. Ozadigan odamlar har xil bo'ladi. Bir xillari bo'ladi. Ota-onasi olib keladi, eri olib keladi-da, ularni ozdirish kerak bo'ladi. Ularga hech narsa ishlamaydi. Ular baribir ozmaydi, chunki ular o'zi xohlamayapti. Ikkinchi kasallar, ular keladi, ozishni maqsad qilishadi, lekin vaqtinchalik maqsad qilishadi, ular ozishadi, yana bir pasdan keyin ozgindan keyin semirib ketishadi. Va haqiqatda maqsad qo'ygan, o'ziga o'sha maqsad qo'yib, ideya qo'yib, stimul qo'yib qo'ygan bemorlar bo'ladi. Ular ozadi, o'sha ozgan holatini o'shandoqlikcha ushlab qoladi. O'shaning uchun bemorlarni xili har xil. Bir xil kasallar bilan ishlasangiz o'xshaydi, lecheniya, bir xil kasallar bilan ishlasangiz o'xshamaydi. Ozmoqchi bo'lganlar uchun 3 ta tavsiya bering. Kamroq ovqat yeb, ko'proq yurib, ko'proq uxlash. Uxlasa ozadimi? Ozadi, agar vaqtida uxlasa. Masalan, kechqurun soat 10 da uxlasa, somatotrop gormoni, melatonin gormoni ko'proq ishlab chiqariladi. U gormonlar ozishga yordam beradi, ertasiga o'sha insonni настроенияsi yaxshi bo'lishiga yordam beradi. O'shaning uchun vaqtida uxlasa, конечно, ozadi.